Salom alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Tahlillarim bir narsani ko'rsatyapti. Siz bilan hozir qarang, fikrlashamiz. Keyin o'zingizni fikringizni bildirasiz, men haqmanmi yoki nohaqmanmi. Xullas, bugungi kunda mana ajrimlar ko'p. Nima uchun shu ajrimlar ko'p? Nimaga ajrimlar ko'payib ketyapti? Hamda fuqarolar kelyapti turli xil murojaatlar bilan. Ularni murojaatlari asoslimi, asossizmi? Xullas, tarozini pallasiga tashab ko'ramiz. Har xil tekshiruvlar o'tiramiz, izlanamiz, o'rganamiz. Shaxsan meni izlangan, o'rganganlarim shuni ko'rsatyaptiki, ajrimlarni ko'proq sabab bo'layotgan holati bu menimcha o'sha aliment. Endi alimentni ham nimasida aynan ajrimga buni bog'lasa bo'ladi desangiz, mana bugungi kunda oilalar ajralishlar ko'p. Ya'ni xotin ajrashyapti yoki er ajrashyapti. Keyin shu yerda bitta muammoli vaziyat bor ekan-da. Bu ya'ni psixologiya bilan bog'liq. Endi ayrim insonlarda shunaqa psixologiya yuritish bo'ladi. Men manaviy ishni qilsam, ertaga shu orqali bu narsamni to'g'rilayman degan psixologiya bo'ladi. Xullas, bu yerda bir holat bor. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari kelib chiqishi, mavqeyi, dini, irqi, jinsidan qat'iy nazar konstitutsiyada belgilangan, ular teng huquqli. Agar o'sha fuqaro qaysi millat vakili bo'lsa ham, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'ldimi, u teng huquqli. Fuqaroni ajratilmaydi. Kim bitta holat bor qarang. Turmush o'rtog'i ayoli erini aliment undirishga beryapti. Sud buyruq chiqaryapti yoki sud qaror chiqaryapti de, aliment undirib beryapti. Ya'ni alimentni o'sha erini daromadini, bir farzand bo'lsa eng kam belgilangan ish haqqini 26,5% dan kam bo'lmagan miqdorda, ikkita farzand bo'lsa 33%, uchta bo'lsa 50%, jami o'sha daromadlarini 50% ga qaratib beryapti deymiz. O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda eng kam ish haqqi 822 ming so'm, lekin bir bola uchun to'lanadigan aliment puli 400 mingdan oshadi. Bir mantiqli joyi bor. Ayoli alimentga berdi erini. Bilamizki, bugungi kunda ko'pchilik shu yoshlar muhojirlikda ishlayapti. Rossiyaga ketyapti, Qozog'istonga boradi. Xullas, shu oilani boqish kerak, uy joy qilish kerak, ro'zg'or qilish kerak, mashina olaman deydi, shu o'zini xavf-xatarga qo'yadi, u bechora hamda o'sha Rossiyaga chiqib ishlashga ketyapti. Lekin baxtga qarshi shu oila ajrashyapti, qarang. Xotini alimentga berib qo'ygan. Har oyda u aliment to'lashi kerak. Endi bitta shu minus tarafi bor bizda, bu bo'yicha qaror qabul qilingan, mana shu MIB qarzdor deb topdim, o'sha alimentdan qarzi bormi? O'sha fuqaroni chiqishini cheklab qo'yadi. Yoki bo'lmasa ko'pchilik aliment undiruvchi o'sha xotinlari bu bugungi kunda bilib olgan, men uni MIBga beraman, yozib beraman, o'sha erimni chiqishini taqiqlab qo'y deydi, shu orqali qiladi. Yo bo'lmasa MIBni o'zi bevosita shu ishni qiladi, ijrochi undiruvchi. Keyin nima bo'ladi? Keyin alimentdan qarzdor fuqaro chet davlatga chiqishi uchun oldindan 100 million 200 million so'm pul to'lashi kerak bo'ladi, qarang. Xo'sh, savol tug'iladi. Nima uchun biz chetga chiqayotgan fuqaroni oldindan 100 million 200 million pul to'latib keyin chiqaramiz? Undiruv aytadi. Bolangni ta'minoti uchun pulni to'lab qo'y, keyin chiq dedi. To'g'ri, sudning qarorida, lekin aytayapti, har oylik daromadini nechidir foizini to'lashi kerak deyapti sud qarorida. Lekin biz nima qilyapmiz? Hali uni har oylik daromadini hisoblab chiqarmayapmiz-da, uni oldiga biz mana 18 yoshgacha bola mana buncha bo'ladi ekan, mana shuncha aliment to'lashing kerak deyapmiz. Hali biz bilmaymiz.
Bu bola 18 yaşını Özbekistan'da öteydi mi? Ya ki onun atası 18 yaşında bolası kirgünce nima bo'ladi, qayerda bo'ladi, uni ham hali biz bilmaymiz. Lekin biz unga shunaqa majburiyat yuklaymiz. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Biz o'sha ajrashgan otaga shu majburiyatni yuklab turib, biz uni huquqini buzib qo'ymaymizmi? Chunki u ham O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Agar oila kodeksiga qaraydigan bo'lsak yoki konstitutsiya fuqarolik kodeksini oladigan bo'lsak, er xotin farzand voyaga yetguncha ular ikkalasi ham o'sha farzandni boqishga mas'ul. Ikkalasida ham mas'uliyat bir xil. Bir xil paytda bo'lishi mumkin, farzandlar otada qoladi, ota onani alimentga berishi ham mumkin. Lekin biz ko'rmadikki, ona alimentdan qarzdor bo'lib turib, onani chiqishiga taqiq qo'yilganligini. Lekin shunaqa holatlar ham bo'lyapti. Ona eri bilan, ya'ni ayoli eri bilan ajrashyapti, farzandlar ayolida qolyapti. Ayolining o'zi farzandlarini buvisi bobosiga qoldiryapti-da, o'zi ham Rossiyaga chiqib ketyapti, qarang. Lekin bu yoqda otadan talab qilyapti, "Osha farzandlarimni mana shu 18 yoshgacha alimentini to'lab qo'yasan-da, keyin Rossiyaga chiqasan" deb. Bu holat albatta noto'g'ri bu. Men bu holatni mana shu ajrimlarni ko'payishiga bog'ladim. Ya'ni meni tahlillarim shu narsani ko'rsatyapti. Qarang, fikrlab ko'ramiz. Misol uchun ayol o'tiradi deb o'ylanadi. To'xta, hozir men erim bilan ajrashdim, ikkita bola. Har oyda berayotgan alimenti ozgina pul hech narsaga yetmaydi. Ki bu Rossiyaga chiqishini men taqiqlab qo'ysam, buni tirikchilik Rossiyadan. Bu menga hozir bir 200 million so'm pul to'lasa, men bir uy olaman, menga eram kerak emas. Aloqada yashayman, o'zimni o'zim ta'minlayman dedi. Shunaqa fikrlilarni ham biz ko'ryapmiz. Nima uchun men tahlillarimdan kelib chiqib aytyapman deyapman. Aynan shunaqa fikr bilan ajrimlar bo'layotgan holatlarini men guvohi bo'layapman. Chunki ana yaqindan o psixolog ham chiqib aytganida, bugungi kunda er kerakmi deganda ham o'sha yerda yozgan odamlarning kommentariyalaridan qarasam, yosh qizlarimiz ko'proq nima emish? Birinchi xotin bo'lgandan ikkinchi xotin bo'lgan yaxshi degan fikrni ham bergan emish. Endi shunaqa holatlar bo'lgandan keyin albatta fikrimiz buziladi. Noto'g'ri fikrlarni yuritamiz. Lekin shu qizlarimiz ham qani endi shu ajrashmasa, o'sha yangi uylangan yigitlarimiz ham oilasi buzilmasin. O'shalar umrini oxirigacha bir oila bo'lsa, ajrimlar bo'lmasa, farzandlari yetim bo'lmasa. Lekin afsuski insonlar turli xil bo'ladi, shuning uchun u ajrimlar bo'ladi. Oldingi zamonda ham bo'lgan, hozir ham bo'lib kelyapti shu narsa. Lekin bugungi kunda aynan ko'payib ketyapti ajrimlar. Fuqarolik sudiga borsang ham ajrim masalalari juda ham ko'p. Kelishmay qolgan, boshqa bo'lgan. Keyin nima bo'lyapti? Mana shu aliment masalasi o'rtaga chiqyapti. Endi yomon yeri bilasizmi qayerda? Yomon joyi 30 yoshli yigit deylik. Turmush o'rtog'i bilan ajrashdi. Ikkita farzandi bor. Endi bolalarga aliment to'lash kerak. O'zbekistonda ishlayapti, ma'lumoti yo'q uni. Unga nari borsa 1,5 million, 2 million oylik beradi. O'sha 2 million olgan oyligini ham 33% ini farzandlarga aliment qilib to'laydi. Xo'sh, o'zi boshqatdan oila qurishi kerak. U qachon oila quradi yana qaytadan? U uy qilishi kerak. Qachon qiladi degan savol turibdi. Rossiyaga chiqaman desa 100 million, 200 million pul to'lab qo'y, bemalol mana to'la keyin chiq deydi. Lekin u 100 million, 200 million pulni qayerdan oladi? Ana savol turibdi. Shu pulni olib to'layman deb kimlandir qarz olishi kerakmi? Keyin yana qarzini to'lab olmagandan keyin yana bir baloga giriftor bo'ladi u. Ko'ryapsizmi? Biz bu holatimiz bilan erkakni huquqini cheklab qo'yapmiz ekan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi fuqarosi aliment oluvchilar, sizdan iltimos, mana bu fikrlarimdan keyin
özünüzün hazır fikriniz bilen siz açıyız mümkün. Siz nima erkeklerin yanına alıyapsız mı? Erkek bu yaniz üçün ya ki bu mesela ayollar nima aliment olması gerek mi? Degen fikri yürütmeyin. Bilemem beraber içinizde şunaka fikir yürütü egellerim buladı. Lekin benim fikrim unutamaz. Çünkü sizem şu otadan oğul bola farzan dünyaya getirgen buluşuyuz mümkün. Ertege bu kolat siz ziyan başıyız geçişi mümkün. Xudoga shukr, men de bunaqa muammo yo'q. Men oilamda yoki men de bunaqa muammo yo'q. Element boshqa masalasi, ajrashish bunaqa narsa yo'q bo'lmasin ham. Lekin bu kelajakda yaqinlarimiz, farzandlarimiz yoki bo'lmasa qo'shnimiz, qarindoshimiz va xolanki butun O'zbekiston fuqarosi deb olaylik. Ya'ni men huquq tarzida aytyapman. Huquq tarzida insonning konstitutsion huquqi bir xil bo'lgandan keyin biz onu çıkışını çekleyip kat'i bir yükleme yüklemesliğimiz gerek. Onu muammoga kiritib koymasligimiz gerek biz. Ben bana şu holat bo'yicha aytmoqchiman. Alimenti to'lasin. Alimenti to'lamasin emas. Alimenti to'lamagan ota u endi o'zingiz nima deb baholasangiz baholayverasiz. U lekin to'lashi kerak. Agar alimenti chiqdi mi, demak uni to'lashi kerak. Endi qarang, to'laganda ham qanaqa to'lash kerak? O'sha har oyda belgilangan to'lovni to'lab borish kerak. Lekin biz unga oldindan mana bunchasini to'lab qo'yasan deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. Agar buni o'zingiz ham kengroq fikrlasangiz tushunib olasiz mana gaplarimni. Sababi Rossiyaga borsa ham bugungi kunda rivojlangan davlatmiz. Fuqaroni qayerda ishlab yurganini ham Rossiyadan ham topib, agar to'lamagan taqdirda ham bu yerda turib ham O'zbekistonda turib alimentdan qarzdorga jinoyat ishi qo'zg'atish orqali ham uni oldirib turib, o'sha alimentni to'latish ham mumkin aslida. Lekin unga o'sha oldindan 100 million, 200 million to'ladigan gapni qilmasak ham bo'ladi. Endi bu masalani kengroq muhokama qilamiz desak albatta ko'proq vaqt olib qo'yadi. Shuning uchun men asosiy qismiga to'xtalaman. Asosiy qismi bo'yicha qarasak, insonning huquqini biz cheklab qo'yapmiz. Biz hali amalga oshirilmagan narsa uchun talab qo'yib qo'yapmiz biz. Buni ikki tarafi bor masalan. Bir tarafi agar kimdir ajrashgan bo'lsa, bir qaysidir ayol kishi eri bilan ajrashgan bo'lsa, yana bir dugonasiga agar shu ay meni erim mana shunaqa janjal qiladi, shu menga yoqmaydi degan bo'lsa, uni dugonasi unga fikran berib qo'yishi mumkin. Sen ham ajrash, mana men undirdim 100 million, 200 million undirdim. Yoki Rossiyaga chiqishini chetlab qo'yasan, to'lashga majbur bo'ladi baribir, to'laydi deb. U ham shunaqa fikr berib qo'yishi mumkin. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, iloji boricha yurtdoshlar hech kim oilasi buzilmasin, ajrashmaslik kerak aslida. Ajrashmang, umringiz oxirigacha birga yashang. Lekin bilasizki, ajrimlar bor bir bor narsa bu. Shuning uchun biz bu holatda o'sha otani huquqini cheklab qo'ymasligimiz kerak. Ya'ni unga biz yuklama qilmasligimiz kerak. O'sha yuklamalar orqali uni kelgusi hayotini biz buzib qo'yapmiz, bilasizmi? Ya'ni biz uni o'sha to'lovni bo'yniga yuklab qo'ydik. Keyin u o'sha to'lovni topaman deb Rossiyada yuribdi. Xudo ko'rsatmasin, agar qarz olib ketib, Rossiyadan shu pulni topib jo'nataman deb u yerda biron bir gap topib, qurilishda ishlab yoki boshqa sohada ishlab invalid bo'lib kelsa, keyin bilingki, qarzni ham to'la olmaydi, o'ziga ham pul topa olmaydi. Shuning uchun biz mana shu talabni bekor qilishimiz kerak. Agar haqiqatdan kelajakda endi mayli bu oila buzilibdi, ertaga bu erkak ham xotin ham o'zini yo'lini topib ketishi kerak, ular ham boshqatdan oila qurishi kerak, o'zini kelajagini ta'minlashi kerak deb o'ylaydigan bo'lsak, unaqangi majburiyatlarni biz yuklamasligimiz kerak. Fuqarolarning huquqi bir xil bo'lishi kerak. Biz unga mana uni to'laysan keyin chiqasan deyishimiz bu noto'g'ri narsa. Shuning uchun men bu borada siz kengroq fikrlab mana shu masalani kengroq siz ham muhokama qilgan holda mana fikrimni to'g'ri yoki noto'g'riligini aytasiz. Ana undan keyin balki tegishli joylar agar haqiqatdan shu gaplarimda mantiq bo'ladigan bo'lsa, bu narsani ko'rib chiqishar.
ko'p men murojaat qilayotgan odamlardan eshityapman, mana shunaqa qiynalib qolganligini. O'zi tirikchiligi Rossiyadan bo'lib kelgan uni qarang. Uyida qari ota-onasi o'tiribdi, pensioner u. O'sha bitta yigit, oilasidan ajrashgan yigit, endi uylangan, turmushi o'xshamagan. Lekin shu Rossiyaga borishi orqali oilasiga pul jo'natib kelgan, shu orqali oilasini ushlab kelgan u qarang. Endi bugungi kunda kelyapti Rossiyadan har xil gap-so'zlar bilan yoki xotini xiyonat qilgan yoki eri xiyonat qilgan yo bo'lmasa bir arzimagan narsa mana shu internetlar tufayli mana oilalar buzilyapti. Kim bilandir gaplashgan bo'lyapti, oilasi buzilib ketyapti. Endi u ajrashib ketyapti, buni alimentga beryapti. Endi men yana Rossiyaga ketaman, shu qari ota-onam, pensioner ota-onamga shu Rossiyadan pul jo'natib turaman desa, u Rossiyaga keta olmay qolyapti, qarang. Ko'ryapsizmi? Masalaning har doim ikki tarafi bor. Shuning uchun biz nima qonun qabul qilsak ham, qanaqangi qaror chiqarsak ham, biz har doim masalani ikki tarafini o'ylab ish qilishimiz kerak ekan. Bir taraflama o'ylab ish qildikmi? Bilingki, İkinci tarafı baribir o'zimizga zarar bo'ladi. Yurtdoshlar, shu holatni kengroq muhokama qilishlaringizni sizdan iltimos qilib qolaman. Siz ham shu holatni muhokama qiling. Agar shu gaplarimdan mantiq bo'ladigan bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiring. Kengroq biz buni muhokama qilaylik jamoatchilik sifatida. Buni vazirlik tashkilotlariga, tegishli mutasaddi tashkilotlariga yetkizilikdi shu masalani, qani ular ham ko'rib chiqsin. Haqiqatdan o'sha otani bugun aliment to'lov uchun oldindan katta miqdorda pulni to'latish orqali biz uni Rossiyaga chiqarishimiz to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Yoki bo'lmasa yana bir holat, bir xodim chet el korxonasida ishlab yuribdi, u chet el korxonasida ishlaydi, uni ishi bilan doimiy bog'liq. Ya'ni oyda bir marta o'sha chet elga chiqib kelish kerak, lekin baxtga qarshi qarabsizki, unga chiqishga taqiq qo'yilgan, u ham o'zining ishini bajara olmasdan qoladi. Baribir bugungi kunda bilamizki, sir emas, hammangiz bilasiz, ko'p oilalar mana shu muhojirlikning orqasidan kunni ko'ryapti. Bu sir emas bu, hammamiz bilamiz uni. Kimnidir yo xotini chetda ishlaydi, kimnidir yo eri chetda ishlab yuribdi. Chunki o'zimizda oylik past, hammamiz bilamiz. Oyliklar kam bo'lgandan keyin nima qiladi u? Ko'proq pul topish uchun baribir shu Rossiyaga, Qozog'istonga ketyapti. Shuning uchun yurtdoshlar, qani shu masalani bir muhokama qilaylik. Keyingi chiqishimda men sizga buni qonunlari, kodekslari, qarorlari bilan asoslab keltirib beraman. Hozir faqatgina men sizga shuni muhokama fikr tarzida aytayapman. Agar shu fikrlarimni ma'qullab, shu fikrlaringiz to'g'ri deydigan bo'lsangiz, men sizga asoslar bilan keltirib beraman keyin. Barchangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hech birimizni oilamiz buzilmasin, tinch bo'laylik. Rahmat.